Birinchi loyihamiz 2010 yılda 5 milyon dolarga amalga oshirish uchun 5 yil Toshkentga qatnaganman. 5 yil 963 ta imzo to'plaganman. Juda qiynalganman. O'sha vaqtlar ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish oson bo'lmagan. O'ylaganmanki, agar men mana shu kichkinagina bo'lsa ham loyihamni amalga oshirsam, men armonim yo'q deb o'ylaganman. Yılda korxonamızda 150 yaqin ish xodimi ishlagan. Mana bu 5 yil oldingi holat. 21 yil oxiriga kelib, bizi korxonamızda ishlaydigan ishchilarimiz soni 1200 kishidan oshdi. İşlab chiqarish hajmimiz oz emas, ko'p emas, 10 barobarga oshdi. 10 barobar keskin o'zgarish. Bu o'zgarishlar birinchi navbatda qo'shimcha qiymat zanjirining yaratilish hisobiga amalga oshirilyapti. Hurmatli prezidentimiz, bundan 3 yil 4 yil oldim. O'zbekistonda dunyoda analogi yo'q. Paxta to'qimachilik klasterlarini tashkil qilish konsepsiyasini ilgari surdilar. Fermerlarimizning manfaatdorligi bir necha barobarga oshib ketyapti. Hosildorligimiz, tanolishimiz kerak, 25 sentlardan oshmagan. Oshib borsa 30 sentlar bo'lgan. Qishloq xo'jaligiga, ayniqsa paxtachilikka innovatsion texnologiyalarni kirib kelishi paxtadan olinadigan hosildorlik 70-80 sentlar bo'layotganini ko'rib turibmiz. Qishloq sug'urish texnologiyalarini joriy qilganimizda 1 kg paxta xomashyosini yetishtirishga sarflanadigan suv va mineral o'g'itlar 3-4 barobar tejalishini o'zining sifatini topdi. Davlat korxonasini bizga xususiylashtirib beryaptilar ishonib. Buni hech kim yetish uxlab tushiga kelmagan. Eng hayratlanarli joyi shundan iboratki, 19, 20, 21 yillarda mana butun dunyoda pandemiya kuzatildi. Ko'pgina mamlakatlarda ishlab chiqarish to'xtab qoldi. O'zbekiston prezidentining o'zini xalqiga, o'zining tadbirkorlariga bo'lgan mehri, olib borgan siyosatlari shunga olib keldiki, bizning korxonamiz misolida aytadigan bo'lsa, 2019, 2020, 2021 yillarda ishlab chiqarish hajmi 3 barobardan ko'proq oshib ketdi. Agar biz 2017 yilda bor yo'g'i 2 million 600 ming dollarga eksport qilgan bo'lsak, 2021 yil oxiriga kelib 12 million 100 ming dollarga o'zimizning mahsulotlarimizni chet el davlatlarga eksport qildik. Birorta odam so'ragani yo'q, eksport qilgansan, valyuta qayerga ketdi. Tushgan valyutani tomosha sotib olishga, yangi texnologiyalar sotib olishga yo'naltiryapmiz. Erkinlik. Bunaqa imkoniyat bizning xayolimizga kelmagan ekan. Hurmatli prezidentimiz o'zimizni qorako'z tadbirkorlarga katta ishonch bildirib, ularga shunaqanki imkoniyatlar eshigini ochib beryaptilar. O'zbekistonda oxirgi 5 yilda tadbirkorlikning gullab yashashiga juda ham keng yo'l ochib berdi. Bilasizmi, qo'rqmasdan aytaman. 5 yil ichida 70 million dollardan ortiq ishlab chiqarishni rivojlantirishga investitsiya kiritdik. Bu kirayotgan investitsiyaning hisobiga endi biz nafaqat paxta, sintetik tollar aralashmasidan tayyor mato va kiyim ishlab chiqarish loyihasini mana tugallash arafasida turibmiz. Bundan bir yil oldin prezidentimiz 20 avgust kunini tadbirkorlar kuni deb e'lon qildilar. O'sha yerdagi nafasdan, o'sha yerdagi muloqotdan bahramand bo'lish menga nasib qildi. Mamlakatimiz tarixidagi mutlaqo yangicha uchrashuv formati. Kutib olamiz. İlk açık muloqotimizda O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Miromonovich Mirziyoyev.
Albatta, mana shu uchrashuvda prezidentimiz tadbirkorlikni rivojlantirish bo'yicha juda ko'p g'oyalarni ilgari surdilar. Prezidentimiz aytibdi, sizlarga yana qanaqa imkoniyat yaratib beray. Prezidentimizni mana shunaqa uchrashuvlari, mana shunaqa muloqotlari albatta bizga madad bo'lyapti. Kuchimga kuch, g'ayratimga g'ayrat, shijoatimga shijoat qo'shlab desam, to'g'ri bo'ladi. Tadbirkorlar bilan ochiq muloqotning yo'lga qo'yilishi, Mergentex misolda qaraydigan bo'lsak, qiymati 300 million dollar bo'lgan sintetik tola ishlab chiqarish va uni asosida paxta va sintetik tolasi aralashmasidan tayyor mahsulot ishlab chiqarish kompleksini amalga oshirishga kirishdi. Har kuni Ispaniya, Germaniya, Angliya, Yaponiyaning juda yirik brendlari biz bilan hamkorlik qilishga. Juda ko'p yirik brendlar kelyapti. Bu yil mana Shoygul brendi ostida o'zimizni kiyimlarimizni jahon bozorlariga eksport qilishni boshlaymiz. Bu yilni oxirigacha mana 17-18 million dollar mahsulotini eksport qilish rejalashtirilgan bo'lsak, mana kelasi yilga bizning eksport salohiyatimiz 30 million dollarga yetadi. To'qimachilik korxonalariga juda katta ishonch bildiryaptilar. 1 million, 2 million dollar emas, 10 million dollarlab mablag' beryaptilar. Biznes qil, ishlab chiqarish tashkil qil. O'zing ham manfaat ko'r, xalqimiz ham manfaat ko'rsin deb. Biz tadbirkorlar ham prezidentimizni yonlarida turib, astoydil xizmat qilishga bel bog'laganmiz.